14 kunlik safarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Yo'lga tushishimizga 4 soat vaqt qolganda chamadonlarni yig'ishtirib turib, shtativimni topib oldim va sizlarga bitta rels olgim kelib qoldi. Chamadonlar ichida yo'q narsani o'zi yo'q. Yaqinlarimiz uchun ajva xurmolarni ham olganmiz, lekin narsam juda ham ko'pligi uchun chamadonlarni amallab urib tiqib joylab, ustidan strejlab tashladim. Al-fajr soatlar yetmaganda Toshkentda yo'q deb jiyanlarimga qo'g'irchoqlar ham olganman. Oxirida hamma narsani sig'dirdim. Ana bu deb tursam, dazmolim esimga tushib qoldi-yu, kiyimlarni tez-tez dazmol qilib, chamadonlarni taxt qilib, oxirgi marta Ka'bani ko'rish uchun havolarini to'yib hidlab, namozlarimizni o'qib, Zamzam suvlaridan to'yib ichib, orqamizga qaytdik. Inshaalloh yana qayta tez kunlarda qaytamiz degan katta umidlar bilan, duolar bilan mehmonxonaga keldik. Chamadonlarni avtobusga joyladik. Hali qorong'i edi, soat 4:30mi 5mi. Kechasi uxlamaganimiz uchun bolalar bilan uxlab qolamiz. Bitta ko'zimizni ochib qarasak, tog'li joylardan ketayotgan ekanmiz. Yorug' ham tushib qolibdi. Yana bitta uxlab tursak, o'sha aeroportga ham kelib qolamiz. Keyin bo'lsa, hamma narsa yuklarimizni joylab, samolyotga ham chiqib oldik. Ikkita bola bilan amallab 5 soat samolyotda uchdik. Orada uxlab ham qolishdi. Orada bir turib, to'polonni ham qilib olishdi. Keyin bo'lsa, salom manzilimizga yetib keldik. Aeroportga qo'nishimiz bilan qaynokamga telefon qilib, bizani olib keta olasizmi deb chamadonlarimizni olib chiqsak, hamma yaqinlarimiz, yosh katta ammajonlarimiz ham bizani kutib olish uchun chiqishgan ekan. Ko'rib rosa xursand bo'lib ketdik. Tayyorgarchiliklar, sovg'a salomlar yana yetmaganiga ammajonlarimiz ideyalar qilib tortlar ham chiqishibdi. Hamma yaqinlarimiz bag'riga esalomon kelib oldik.